Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eldor Shomurodov navbatdagi uchrashuvda gol urib, Rostovning irodali g'alabasiga katta hissa qo'shdi. Rossiya chempionatining 7-turida Rostov o'z maydonida Rubinni qabul qilib, durang o'ynadi. Uchrashuvda hisob mehmonlar hujumchisi Yevgeniy Markov tomonidan ochildi. Birinchi taymning o'rtalarida esa rostovliklarning forvardi Eldor Shomurodov gol urib, o'rtadagi farqni tikladi. O'yin tugashiga bir necha vaqt qolganida maydon egalari a'zosi Aleksandr Saplinov raqib darvozasini ishg'ol etib o'yinga nuqta qo'ydi. Aytish joizki, Shomurodov bugun o'zining chempionatdagi 5-chi golini urishga erishdi. Musobaqaning to'purarlar ro'yxatida u hisobida 6 gol bo'lgan. Krila Savitov o'yinchisi Aleksandr Sabalyovdan so'ng 2-chi pog'onada bormoqda. Rostov Rubin 2-1. Gollar muallifi 15-chi daqiqada Markov 0-1, 29-chi daqiqada Shomurodov 1-1, 87-chi daqiqada Saplinov 2-1 hisobi bilan o'yin tugadi. Gvardiola Realni tayyor g'alabadan mosuvo qildi. Ispaniya chempionatining 2-turida Real o'z maydonida Valladolidni qabul qilib, 1-1 hisobida durang o'ynadi. Uchrashuvdagi gollar o'yinning so'nggi 10-chi daqiqalariga to'g'ri keldi. Avvaliga 82-chi daqiqada Karim Benzema mezbonlarni oldinga olib chiqqan bo'lsa, 88-chi daqiqada mehmonlar a'zosi Serhi Gvardiola oradagi farqni tiklab, o'yindagi yakuniy hisobni belgiladi. Real Madrid Valladolid 1-1. Santiago Bernabeu o'yingohi. Gollar: 82-chi daqiqada Benzema 1-0. 88-chi daqiqada Gvardiola 1-1. Zidan Neymarning transferi haqida tezroq 2 sentyabr kelishini xohlayman. Real ustozi Zayniddin Zidan La Liga 2-tur doirasidagi Valladolidga qarshi bahs oldidan PSG forvardi Neymarning transferi haqidagi savolga javob berishni istamadi. Bizni ertaga muhim o'yin kutib turibdi va men shu haqda o'ylamoqdaman. Murabbiylar, futbolchilar, jamoadagilar boshqa narsalarga chalg'imasdan bor e'tiborini shunga qaratishi kerak. Tezroq 2 sentyabr kelishini xohlayman va shunda bu kabi savollar ham bo'lmaydi, deydi fransiyalik mutaxassis. Eslatib o'tamiz, Ispaniyada transfer oynasi 2 sentyabrda yopiladi. So'nggi vaqtlarda qirollik klubining Neymarni qo'lga kiritish uchun jamoaning 3 nafar a'zosini parijliklarga berish haqidagi xabarlar tarqalgandi. Hozircha bizda shu, kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat.